Turkiya, Dubay, Vyetnamga sayohat qilib zerikkan mijozlarimizga 10 kun ichida Braziliya vizalarini olib berganmiz, ko'rishinglar mumkin. Bundan oldin Yevropa vizalarini olib berdik. Xudo xohlasa, bular Yevropaga va Braziliyaga sayohat qilgani ketishyapti. Agarda siz ham vizasiz davlatlardan zerikkan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Xudo xohlasa, vizalaringizni olib beramiz. Maza qilib aylanib kelasizlar. Turkiya, Dubay, Vyetnamga sayohat qilib zerikkan mijozlarimizga 10 kun ichida Braziliya vizalarini olib berganmiz, ko'rishinglar mumkin. Bundan oldin Yevropa vizalarini olib berdik. Xudo xohlasa, bular Yevropaga va Braziliyaga sayohat qilgani ketishyapti. Agarda siz ham vizasiz davlatlardan zerikkan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Xudo xohlasa, vizalaringizni olib beramiz. Maza qilib aylanib kelasizlar. Turkiya, Dubay, Vyetnamga sayohat qilib zerikkan mijozlarimizga 10 kun ichida Braziliya vizalarini olib berganmiz, ko'rishinglar mumkin. Bundan oldin Yevropa vizalarini olib berdik. Xudo xohlasa, bular Yevropaga va Braziliyaga sayohat qilgani ketishyapti. Agarda siz ham vizasiz davlatlardan zerikkan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Xudo xohlasa, vizalaringizni olib beramiz. Maza qilib aylanib kelasizlar.